Assalomu alaykum, akalar. Mana, ha, полный полировка bu bo'ldi hisobda, lekin mana ustidan bizni ko'nglimiz to'lmadi. Qaytadan shishilib, qaytadan qilyapmiz. Bo'lmasa mana полностью bu bo'lgan mashina, nimalarga olib chiqarib yubordik hisobda. Ha. И keyin monosini ham mana shishilib nima qildi, sepilgan ekan. Qolgan yerlari mana полный bu bo'ldi. Birinchi, ikkinchi слой lari bu bo'ldi. Bu yoqlari ham bu bo'ldi. Mana полный bir ikkilar bu bo'ldi. Ha. Mana полный bu bo'ldi. O'zi ko'rinib turibdi bu bo'lgan joylari. Mayllari ham nomerlarni taglariga dog'ib qo'yardi, akalar. Keyin qarasak, manondan hali ko'nglimiz, ichimiz chiqmadi. Shunga qaytadan qilib sepilgan ekan. Mana yerlarini yana shilamiz. Hozir shilib turib полировка qilamiz. Chiroyli bo'ladi, xudo xohlasa. Chiroyli qilyapmiz.